Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi yuribmisizlar? Sog'liqlar. Men bugun o'zim minib turgan mashinam o'ynayotdi, ходовойдан ремонт etdim. Sizlarni tavsiya etaman, bir qishdan oldin ходовойларыңызды bir qator ko'rib, bunda almashtirib, salimboluk rezinaları hammasini almashtirib, endi ne rezinası olsa qishda oldin ketgan vaziyat bo'lsa almashtirib, keyin ham salimbolukları, stabilizatorları hammasini almashtirib yuribmiz. Buni podkrimlik qo'ydim, buni podkrimlik ham yaxshi vaziyat ekan. Uydan beradi, biraz защита etadi. Yon taraflarim chashga boshgan o'zlari almashib. Demak, shunday xizmatda bo'lsa kelaverasiz, Uzgazoil zapravkani to'g'risi raycentrda Uzgazoil zapravkani qizil mana shuni to'g'risida ustaxona yomon emas, ustani muomalalari yaxshi. Hamma uzattiramiz, zo'r ko'ngillarni tuzatib beradi. Hozir endi 20 jarayoni qoldi, xudo xohlasa hamma ketgan oldi, endi tozalanib qo'ysak o'rnini oladi, shu bilan bitiramiz xudo xohlasa. Kelaverasizlar, shunday xizmatlar kerak bo'lsa. O'sha Uzgazoilni to'g'risida edi, shu yonni ustida endi mashinalar ham o'tib qolibdi, endi Uzgazoil zapravkani o'zi ko'rinib turgan bo'lsa. To'g'risida kelaverasizlar, shu xizmatlar, ходовой, motor, amortizator, nima xizmat bo'lsa beradi.